assalomu alaykum aziz 4 sinf o'quvchilari odobnoma da darsimizni boshlaymiz darsimiz shiori qunt bilan o'rgan hunar hunardan rizqing unar. bugungi darsimiz mavzusi kim bo'lsam ekan aziz bolajonlar dunyoda juda ko'p kasblar bor ularning har birining o'z o'rni o'z fazilati bor bu kasblarning o'ziga yarasha mashaqqatlari ham bordir bu kasblarni egallashda esa biz tinmay mehnat qilishimiz o'qishimiz kerak bo'ladi har bir kasbning o'ziga yarasha fazilati bor masalan novvoylar o'zining shirin shakar nonlari bilan dasturxonimizni bezatsa shifokorlar bizni davolaydilar jonimizga malham bo'ladilar haydovchilar uzog'imizni yaqin qiladilar dehqonlar esa dasturxonimizga shirin shakar qovun tarvuzlar meva va sabzavotlarni yetkazib beradilar go'zal tikuvchi qizlarimiz xushbichim liboslar tikishadi binokorlar esa vatanimizning shahrimizning husniga husn qo'shib turadigan baland baland hashamdor binolarni quradilar har bir kasbni egallayotganda inson ayniqsa siz bolajonlar to'rtinchi sinf bitiruvchisi sifatida ota onalaringiz bilan maslahatlashib ustozlarning o'gitlarini tinglab qolaversa o'zlaringizni qiziqishlaringizga qarab kasb tanlashingiz kerak va yoshligingizdan bu kasbga intilib yaxshi o'qimog'ingiz mehnat qilmog'ingiz harakat qilmog'ingiz zarurdir bu haqda abu nasr farobiy shunday degan har bir kishi kasb korni mukammal egallamog'i tarbiya olmog'i va yaxshi xulq odob fazilatlarga ega bo'lmog'i kerak bolajonlar kasblar juda xilma xil ular katta ikki guruhga bo'linadi zamonaviy kasblar hamda qadimiy kasblar zamonaviy kasblar fantexnika rivojlanishi bilan taraqqiyot bilan birga qadam bosib bir turdan ikkinchi turga o'tadi qadimiy kasblar esa ota bobolarimizdan meros bo'lib kelmoqda mana ularga nazar soling kosib dasturchi kulol dehqon misgar, haydovchi aktyor xattot qozi tadbirkor vazir arxitektor karvonboshi rassom tabib chopar menejer dizayner shifokor o'qituvchi va minglab boshqa kasblar bor hozir siz mana shu ekrandagi yozuvlarga qarab bu kasblarni ichidan qadimiy kasblarni alohida zamonaviy kasblarni alohida ustunga yozib ko'rasiz ularni guruhlaysiz marhamat boshladik diqqat bilan yozamiz qadimiy kasblarni alohida zamonaviy kasblarni alohida yozdingizmi barakalla endi ekranga qarab tekshirib olamiz zamonaviy kasblarga arxitektor dasturchi aktyor rassom menejer shifokor o'qituvchi va dizaynerlar kiradi qadimiy kasblarga esa kosib kulol misgar xattot qozi vazir karvonboshi va chopar ahamiyat bering mana bu qadimiy kasblarda ba'zi bir kasb hunarlar mutlaqo hozirgi kunda ishlatilmaydi ular bir ko'rinishdan boshqa ko'rinishga o'tgan masalan xattot qozi vazir karvonboshi chopar kabi kasblar qadimda bo'lgan hozir chopar va jarchilarni o'rniga televideniye radio mobil telefonlari internet tarmoqlari xizmat qiladi bu qadimiy kasblar oldin juda ham faxrli hisoblangan masalan choparlar ma'lum bir joyga otda borib ma'lumot xabarni yetkazganlar ahamiyat bersangiz qadimiy kasblarda ko'proq qo'l mehnatidan foydalanilgan hozir esa bu kasblar zamonaviylashtirib fan texnika raqamli iqtisodiyotda rivojlanib kelmoqda diqqat qiling mana bu shoir bolalarning sevimli shoiri miraziz azam hayoti va ijodi bilan tanishamiz miraziz azam 1936 yil 29 martda toshkent shahrida tavallud topdi u universitet o'qib yurgan yillaridayoq chet el asarlarini o'zbek tiliga tarjima qildi miraziz azam davamada, ko'p yillar davomida gulxan jurnalida faoliyat ko'rsatdi uning juda ko'p asarlari bolajonlar ko'nglidan joy olgan bugun biz uning kasblar rangi qanaqa she'ri bilan tanishamiz har kasbning o'zicha farqi rangi bor mana ko'ring nonvoy oppoq xuddi qor sochlari oq uning qoshi kiprigi oq ertalab qushlardan turar oldinroq o'tyoqarning rangi qora quradir bo'yoqchining rangi ola buladir zavodga kiringda ishchiga qarang uning ish kiyimi ko'kday havorang ishlovchining qo'li moyli sapsariq, tekinxo'rning qo'li rangsiz op oriq aziz bolajonlar bu she'rdan qanday xulosa chiqarish mumkin o'ylab koring ko'ringchi barakalla demak mehnat qilgan inson har doim ham baxtli saodatli bo'ladi uning qo'li moyda bo'ladi kelajakdagi hayoti o'zi o'ylagandanda a'lo darajada bo'ladi chunki elimizda hunaring bo'lsa qo'lingda non topilar yo'lingda degan maqol bejizga aytilmagan diqqat qilingchi bu kim juda to'g'ri bu inson bolalarning sevimli shoiri xudoyberdi to'xtaboyev xudoyberdi to'xtaboyevning juda ko'p asarlarini o'qigansiz hattoki uning asarlari namoyish etilgan filmlarni tomosha qilgansiz mana bu bolakayning ismi esa hoshimjon u sehrli qalpoqchi asarining qahramoni agar eslasangiz hoshimjon turli xil kasblarni egallamoqchi bo'ladi u o'qimasdan mehnat qilmasdan shu kasblarni egallab ko'radi va natijada og'ir ahvolda qoladi siz mana shu sehrli qalpoqcha ertagi hikoyasi bilan tanishib chiqishingiz va quyidagi uy vazifani bajarishingiz kerak sehrli qalpoqcha asari qahramoni hoshimjon asar davomida qanday kasblarda o'zini sinab ko'rganini ko'rib chiqing va bu haqida ma'lumot yozib qo'ying e'tiboringiz uchun rahmat xayr salomat bo'ling